Талъат Абдухамитович деган биродармиз. Устоз, бизларни аҳли илимларимизга кўп ҳақорат қилишяпти. Кўриб чидолмай қаттиқ гапириб сўқиб ташлаяпмиз. Ҳукм нима бўлади? Энди катта гуноҳкор бўлиб қолмаймизми, устоз, деяптилар. Йўқ, биз ҳақорат қилмаслигимиз керак. Ҳақорат қилмаслигимиз керак. Яъни шахсий ҳақорат қилмаслигимиз керак. Фаъолиятига нисбатан, масалан, менда ҳам ўтган. Men ham haqorat qilganman o'rni kelgan paytida. Kerak bo'lsa, hattoki mushlashganman ham. Kerak bo'lsa, kerak joyda kaltagam yeganman, kerak joyda yedirganman ham. Bu ya'ni bir ma'noda to'g'rimi? Men buni to'g'ri, hamma shunaqa qilsin demayman. Bu meni, ya'ni zaiflarim. Bor bunga o'xshagan insoniy holat bor. Ochiq-oydin tuhmatni ko'rsangiz, ochiq-oydin uzoqqa borib olib Кел юзма-юз гаплаш, кучинг бўлса ур мени синдириб таша, гап йўқ. Эркакча гаплашиб қоя қолайлик десангиз йўқ. Ҳеч йўқ, ўша битта мушман ҳам солай десангиз йўқ. Украинага қочиб бекинб олган, биттаси бошқа жойга беркинб олган, гапираверади. Ой, десангиз гапираверади. Бу нотўғри, лекин, яъни ҳаром амалга ножоиз амал билан qaytarish to'g'ri emas. Haqorat qilmasligimiz kerak, birodarlar, shaxsiyatni. Masalan, endi bular nima deyapti? Onasini zina qilganlikda ayblayapti. Bu birodarlar, lekin bu tuhmat bu. Men hech kimni, hech qachon shariat qaytargan ish bilan ayblamayman. Ya'ni shariat qaytargan buni. Bu gunohi kabiralardan birovni onasini zinoda ayblash. Ya'ni gunoh kabira. Bu qilmayman. Inshaalloh bu narsadan Alloh meni asrasin. Lekin meni gaplarim hadisi shariflarda kelgan ma'noni aytayapman. Hadis shariflarda kelgan. Aynan o'sha Burxoniddin ibn Chittagiddin Aleksandr Makedoniskiyni haromdan bo'lgan bolasi Abdurohim Shoshiylar aniq bu majoz yani. Ya'ni aniq o'sha hadisda kelgan ishni qilishyapti. Aytayapmanki, bu sizlar musulmon bo'lsanglar mana bu hadisga bir qarab qo'yinglar. Sizlar va sizlardan oldingilar xuddi shu ishni qilgani uchun payg'ambar alayhissalom bu hadisni ko'rsatganlar bizga. Deyapmiz. Bu hammaning onasini haqorat qilyapti degan gapni aytayotganlar tuhmat. Tuhmatchi ular. Ular o'zlarini faoliyatlarini legallashtirish uchun bu uslubni qo'llashyapti. Unaqa emas. Hazrati Umar radhiyallohu anhu ni o'zining bolasini ko'mgan, qizini tiriklayin ko'mgan odam qilib tarqatgan xabar shiyalarning xabari. Shiyalarning xabari, tagi sahih emas. Nima uchun buni tarqatishgan desa, Hazrati Umardek zotni shunaqa vahshiy odam qilib, insoniylikdan uzoq tabiatdagi odam qilib ko'rsatish uchun qilingan ishlardan, harakatlardan biri. Bugun islom ummatiga mana shunaqangi beobro, asossiz tuhmatlarni tarqatayotganlar o'sha uslubni bugun amalga oshirayotgan odamlar. Kel yuzma-yuz gaplashamiz desiz, yo'q deydi. Sizning gapingizdan o'zi tushunib olgan ma'nodan yolg'on tuhmatni tarqataveradi. Meni hozir ko'p post qo'yishyapti. Abror Qur'onni mahluq degan. Ko'p post qo'yishyapti. Postni montajini qarasangiz, men aytganim u meni gapim emas o'zi. Abu Hanifa rahimahullohning gaplari. Al-faduna mahluqa. Harflar mahluq, talaffuzlarimiz mahluq deb sanalgan fiqhul akbarda. Va kalamullohi g'oyri mahluq. Allohning kalomi mahluq emas. Deyilgan Abu Hanifaning gaplari bu. Buni Abror aytdi, ko'rdinglarmi, Qur'onni mahluq dedi deb tarqatib yurishyapti. Buni ko'p tarqataversa, xuddi Hazrati Umar qizini ko'mgan degan gapni tarqataversa, Umarning obro'si, haybati musulmonlarning qalbidan tushishligini xohlaydi bular. Bu uslub bu. Buni dahriy ham qo'llashi mumkin, missioner ham, yahudi ham qo'llashi mumkin, sunnat inkorchisi ham qo'llashi mumkin. Bugunni xashaviylari, trollari ham shuni qo'llayapti. Eski uslub bu. Bunga ilinmasligimiz kerak, birodarlar. Va biz haqiqatda birodarlar Talat Abduhamitovich degan birodarimiz biroz sabr qilib turing, bular rosa jizg'anak bo'ladi hali. Biz ilmiy hozir suhbatlarni shunaqangi joyidan ushlab ketyapmiz. Biz bilyapmiz atrofda qanaqa g'alayon bo'layotganini. Ularning ichida qanaqangi alam, qanaqangi vaziyatga tushayotganlarini bilyapmiz. Bular haqorat qiladi, montaj qiladi, oxiri kuchi yetmaydi, ko'rasiz. Qochadi hali.
qochqani joy topolmay qoladi. Mana shu troll profillar hammasi deactivated bo'ladi. Yangi nom bilan, yangi harakat bilan boshlanadi. Ko'rasizlar. Faqat birodarlar, o'sha shaxsiy adovat, shaxsiy haqoratlardan chekinishimiz kerak. Men bu ma'noda pozitsiyamni aytayapman. Meni hech kim tarafimni olib, kimnidir haqorat qilishligiga rozi emasman. Tarafimni olmanglar. Maslak din shariat o'rtamizda dinimizni, shariatimizni tarafini olaylik. Shunda inshaalloh yaxshi bo'ladi.